Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Mana bugun, xudo xohlasa, sizlarga Panda modelini yana chiroyli holatda olib chiqib tayyorlab qo'ydik. Ko'rishingiz mumkin, mana laminatlar ikki tomonlamali laminat, российский dan foydalanilgan, taylari Volga mexanizm. Materiallarimiz мощный materialda bo'lgan, o'sha qimmatidan. Bularni, xudo xohlasa, jup olganga 2 million 300 ming so'm bo'ladi. Доставка sini 90 kilometr radiusgacha yetkazib olib borib beramiz, xudo xohlasa. Mana bularimiz, endi bularni ham ichini ochib ko'ring, hammasi bir xil. Mana bular ham mexanizmda Volga to'g'ri, taylari yerga tegib turadi. Porolonlar 4 santimetrdan bo'ladi. Bular ham мощный material. Bularimizniki 7 santimetr bo'ladi. Bu yerda yana high-tech modellarimiz bor. Bularda ham ichlari sonliq, mana shunaqa bir xil laminat, dispallashmagan. Bular teddy materialdan qilingan, o'sha trendda bo'layotgan material, qimmatidan. Bular donasini 1 million so'mdan qo'yib beramiz, jupliga 2 million so'm bo'ladi, 90 kilometr radiusgacha yetkazib beramiz. Bular ham bu мощный holatda расцветка si buni. Bularimiz 1 million 100 ming so'mdan. Bularni poroloni qalinroq bo'ladi, ichlari ham yaxshi. Keyin размер lari, бачок ini balandliklari balandroq bo'ladi, kalla tomonlari ham. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Hammasini расцветка larini mana shu yerda nimaga sifatlar aytilayotgan bo'lsa, yetkazib beramiz aytilgan holatda, inshaalloh.